Ya Rasululloh, meni tanimaysizmi? Bir mo'min payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tushida ko'rdi, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga hech e'tibor bermadilar. Shunda u: "Ya Allohning rasuli, mendan xafamisiz?" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Yo'q" dedilar. "Nega menga qaramayapsiz?" deb so'radi haligi odam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Chunki seni tanimayman" deb javob berdilar. "Nega tanimaysiz? Men sizning ummatingizman. Holbuki olimlarning aytishicha, siz har bir ummatingizni ona o'z farzandini tanigandan ham yaxshiroq tanir ekansiz" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Ulamolar to'g'ri aytishgan, lekin men senda mening go'zal axloqimdan biror alomat ko'rmayapman va sening menga hech salovat va saloming kelmadi. Mening ummatimdan birini tanishim axloqimning unda qay darajada borligiga ham bog'liq" dedilar. Haligi odam uyg'onganda tushini o'yladi va shu ondayoq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning go'zal xulqlarini o'z hayotiga tatbiq etishga kirishdi. Bir muddat o'tgach, takroran payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tushida ko'rdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam